Papilomalardan qutulish. Barchaga salom. Bugun biz papiloma yoxud so'ngallardan qanday qutulish haqida suhbatlashamiz. Shuningdek, ushbu videoda siz papilomalarning paydo bo'lishining sabablari va qaysi holatlarda mustaqil usullardan foydalanish mumkin emasligi haqida bilib olishingiz mumkin. Shuning uchun rolikni oxirigacha ko'rishingizni so'rayman. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Ko'p hollarda papilomalarni teri va shilliq pardalarning yuzasida uchratish mumkin. Ular odatda odamni bezovta qilmaydi, chunki bu shakllanishlar qichishmaydi va yaralanmaydi. Ularning shakllanishiga odam papiloma virusi sabab bo'ladi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, sayyoramiz aholisining 20% da papilomalar mavjud ekan. Papilomalar hech qanday zararli xususiyatga ega emas, agar ularga jarohat yetkazilmasa, xavfli o'smalarga aylanmaydi. Siz ulardan turli xil jarrohlik usullaridan foydalanib qutulishingiz mumkin yoki uy sharoitida xalq tabobatini qo'llagan holda. Papilomalar turli joylarda shakllanadi, ayniqsa ular ko'p terlash joylarida kuzatilishi mumkin. Aksariyat odamlar estetik noqulaylik sababli ulardan xalos bo'lishni xohlashadi. Biz esa oldinda papilomadan xalos bo'lishning eng mashhur usullarini ko'rib chiqamiz. Papiloma o'zi nima? Bu teridagi va shilliq pardalardagi zararsiz shakllanishlardir. Ular har xil o'lchamda va shaklda tekis yoki qavariq, dumaloq yoki oval shaklda bo'lishi mumkin. Papilomalar ko'pincha oyoq tagida uchraydi va qavariqqa o'xshaydi. Ularning joylashishi virus terisiga bog'liq bo'lib, ba'zilari terida, boshqalari esa jinsiy a'zoning shilliq qavatida paydo bo'ladi. Ularning shikastlanishi zararli o'simta paydo bo'lish xavfini oshiradi. Papiloma virusini yuqtirib olish mumkin bo'lgan holatlar: narsa yoki buyum orqali, jinsiy yo'l orqali tug'ru paytida. Virus odamning epiteliya hujayralarining tez bo'linishini qo'zg'atadi. Shu bilan birga ular tuzilishni patogenga aylantiradi. Bu asta-sekin terida va shilliq pardalarda papilomalar paydo bo'lishiga olib keladi. Papilomalarning paydo bo'lishining bir necha sabablari bor. Eng ommalashgan sabablardan biri odam papiloma virusini yuqtirib olishidir. U jinsiy aloqa paytida va hammom yoki saunalar singari turli xil jamoat joylarida zararlangan teri orqali kirib boradi. Ayniqsa immuniteti pasaygan odamlar bu kasallikni yuqtirib olishlari oson. Ular tez-tez shamollaydigan, boshqa yuqumli kasalliklari bor. Vitaminlari yetishmaydigan, ba'zi dori-darmonlarni qabul qiladigan, jinsiy sheriklarini tez-tez o'zgartiradigan, shuningdek chekish yoki spirtli ichimliklar ichish kabi yomon odatlarga ega odamlardir. Agar immun tizimingiz yaxshi bo'lsa, tanangiz ushbu virus borligi haqida hech qanday belgi bermaydi. Ammo himoyaning pasayishi bilan papilomalar shakllana boshlaydi. Ba'zida antibiotiklar qabul qilishni yoki tanadagi gormonal fonning buzilishi virusni faollashtirishi mumkin. Papilomalardan mustaqil ravishda qanday qutulish kerak? Papilomalarni o'zingiz olib tashlashdan oldin ularning joylashishini baholashingiz kerak. Ular tananing qo'llarida va oyoqlarida, yuzda va jinsiy organlar qismida paydo bo'lishi mumkin. Uy sharoitida siz qo'llaringizdagi va oyoqlaringiz kaftidagi papilomalarni olib tashlashingiz mumkin, chunki u joylarda teri qalinroq hamda qo'polroq bo'ladi. Yuz terisiga nisbatan zararlanish ehtimoli kam. Papilomalarni olib tashlashdan oldin shifokorga murojaat qilganingiz ma'qul. U shakllanishini tekshiradi va uning zararsiz ekanligini tasdiqlaydi. Xavfli o'simdagi keltirilgan har qanday ta'sir uning tarqalishiga va o'sishiga olib kelishi mumkin. Mustaqil ravishda tashxis qo'llaniladigan usullardan foydalanish. Uy sharoitida papilomadan xalos bo'lishning ko'plab usullari mavjud. Barcha retseptlar oddiy va hammabop. Papilomalarning olib tashlanishida ularning to'liq yo'qolishiga kafolat yo'q. Agar muolaja oxirigacha bo'lmasa, u yana qaytalanishi mumkin. Keling, eng mashhur usullarni ko'rib chiqamiz. Vodorod peroksidi. Vodorod peroksididan foydalanish maqbul usullardan biridir. Uni har qanday dorixonada sotib olish mumkin. Buning uchun paxta yostiqchasini 3% vodorod peroksidining eritmasi bilan namlab, muntazam ravishda papilomaga kompress qilish kifoya. Yostiqchani har 3 soatda almashtiring. Efir moylari. Papilomalarga qarshi antiseptik xususiyatlarga ega efir moylaridan ham foydalanish mumkin. Bunda evkalipt va choy daraxti moyi juda mos. Paxtali cho'pga moy tomizing va papiloma ustiga surting. Chistotel yoxud qonchob. Qonchob bilan tayyorlanadigan ko'plab retseptlar mavjud. Masalan, damlama tayyorlashingiz mumkin. Buning uchun 100 gram o'tni 0,5 litr 70% spirtga bo'ktiring va 2 hafta davomida tindiring. So'ngra hosil bo'lgan damlamani suzib oling va ovqatdan oldin 15 tomchidan iste'mol qiling. Kompress tayyorlash uchun 100 gram qonchob o'tini kungaboqar yog'i bilan aralashtiring. Hosil bo'lgan aralashmani papilomaga surting. Agar ushbu o'simlikni bolalar kremi bilan aralashtirib qo'llasangiz, yanada samarali bo'ladi. Qonchob bilan davolash maksimal ta'sir qilishi uchun to'g'ri ovqatlanishni hamroq qilish zarur. Spirtli ichimliklar va ichishni va yog'li ovqatlarni dietangizdan chiqarib tashlang.
Sarımsoq piyoz. Papillomalardan qutulish uchun hatto oddiy sarımsoq ham foydalidir. 100 gram bolalar kremini 50 gram to'g'ralgan sarımsoq bilan aralashtiring. Hosil bo'lgan massani papillomaga kompress qiling. Bog'lamani har 3 soatda almashtiring. Yong'oq. 50 gram to'g'ralgan yong'oqni 1 stakan qaynoq suv bilan aralashtiring. Mahsulotni 24 soatga qoldiring. Tayyor bo'lgan massani kun davomida bir necha marta surting. Tovuq tuxumi. Papillomaning o'sishiga to'sqinlik qilish uchun oddiy tovuq tuxumi ham yordam beradi. Uning qobig'i va oq qismining tarkibi bu shakllanishning rivojlanishiga to'sqinlik qiluvchi komponentlarni o'zida saqlaydi. Ustki qobiqdan kukun tayyorlanishi mumkin. Avval uni 4 daqiqaga 20 daraja issiqlikdagi pechkaga qo'yishingiz lozim. Sovigandan so'ng yaxshilab maydalab kun holatiga keltiring. Qobiqli kukunni papillomaga seping va ustidan plaster qoplang. 2-3 kun davomida plasterni olib tashlamang. Muddati yetgach almashtiring. Tuxum oqini to'g'ridan to'g'ri papillomaga qo'llash mumkin. Buning uchun tuxum oqini maydalang va quriguncha kuting. Keyin bir necha qatlamda surting va 3 soatga qoldiring. Kastor yog'i. Papillomalarni yo'q qilishda kastor yog'i yaxshi foyda beradi. Uning tarkibidagi kislotalar teridagi papillomalarni parchalaydi. Yog'ni muammoli joylarga surtish kerak. Shu bilan birga, sog'lom teri joylariga surtilib ketishidan qo'rqmaslik kerak, chunki kastor yog'i ularga zarar yetkazmaydi. Yog'ni to'liq singib ketguncha yaxshilab ishlov bering. Odatda yaxshi natijaga erishish uchun 5-7 daqiqa kifoya qiladi. Olma sirkasi. Ushbu vosita nafaqat oshxonada balki papillomalardan xalos bo'lishda ham tavsiya etiladi. Uni pipetka yoki paxtali cho'p yordamida papillomaga surting. Sog'lom teriga zarar bermaslik uchun atrofni krem bilan himoyalang. Muolajadan so'ng plaster bilan qoplang. Bir nechta shunday protseduralardan so'ng papilloma qurib tushib ketadi. Ichki qabul qilinadigan retseptlar. Birinchi raqamli o'simliklar to'plami. Dorivor qaynatma tayyorlash uchun sizga momaqaymoq ildizi, limon o't, 40 bo'g'in, uzib turum va qichitqi o't kerak bo'ladi. Barcha o'tlarni bir xil nisbatda aralashtiring. So'ngra o'tlardan 3 qoshiq olib, 6 stakan suv quying. Aralashmani 10 daqiqa davomida qaynating, so'ngra hosil bo'lgan cho'rvani suzib oling. Ichimlikni kuniga bir necha marta 3 osh qoshiqdan ovqatdan oldin muntazam ravishda ichib turing. Qabul qilish muddati 1-2 hafta. Ikkinchi raqamli o'simliklar to'plami. Yana bir shifobaxsh damlama uchun quyidagi o'simliklar zarur bo'ladi. Zeraboy, bo'znoch, qayin kurtagi va moychechak. Barcha giyohlarni taxminan 50 gramdan teng nisbatda aralashtiring va 500 ml qaynoq suv quying. Biroz dam yegach 100 ml nonushtadan avval iste'mol qiling. Vitaminli kokteyl. Organizmning himoyasini va virusga chidamliligini oshirish uchun quyidagi retsept yordam beradi. Buning uchun bitta lavlagi, sabzi, butun limon, ozgina yong'oq va 2 osh qoshiq zaytun moyi kerak bo'ladi. Barcha ingredientlarni maydalang va bitta massaga keltiring. Hosil bo'lgan ichimlikni har kuni 1-2 osh qoshiqdan ovqat paytida iste'mol qilish mumkin. Piyoz sho'rvasi. Piyozda nafaqat immunitet uchun, balki butun organizmning salomatligi uchun juda ko'p foydali moddalar mavjud. Uning tarkibiga kiruvchi antioksidantlar sog'lom hujayralarni va erkin radikallarning yoki zararli o'smalarning salbiy ta'siridan himoya qiladi. Piyoz toza shaklda ham foydalidir. Uning yordamida dorivor qaynatma tayyorlashingiz mumkin. Buning uchun bir nechta yirik piyozni olib, suvda qaynatishingiz kerak. So'ngra sabzavotning o'zini tashlash mumkin. Uning ta'mini yaxshilash uchun unga 1 choy qoshiq asal qo'shing. Shingiz ham bo'ladi. Qaynatmani choy qoshiqdan ovqatdan oldin iste'mol qiling. Mustaqil ravishda qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar. Barcha papillomalarni ham uy sharoitida yo'q qilib bo'lmaydi. Qovoqlarda, og'iz yoki burunning shilliq qavatida joylashgan papilloma faqat shifokor tomonidan maxsus moslamalar yordamida olib tashlanishi mumkin. Boshqa joylarda hosil bo'lganlarni esa uy sharoitida bartaraf etishga ruxsat etiladi. Qo'llarda yoki oyoqlarda joylashgan papillomalarni hech qanday holatda oddiy pichoq yoki tig' bilan kesib tashlamang. Bunda siz jarohatni yuqtirishingiz yoki zararli shish paydo bo'lishini qo'zg'atishingiz mumkin. Uning o'rnida esa chuqur chandiq qoladi. Papillomalarni olib tashlangandan so'ng nima qilish kerak? Har qanday papillomalarni olib tashlash usulidan so'ng zararlangan hududni antiseptik davolash muhim ahamiyatga ega. Bu infeksiya paydo bo'lishining oldini oladi va protseduradan keyingi qayta shakllanish xavfini kamaytiradi. Dastlabki kunlarda siz muolaja yuzasini quyosh, suv va kosmetika ta'siridan himoya qilishingiz kerak. Qattiq va tor kiyim kiymang. Zararlangan hududga havo kirishini ta'minlang. Tezroq davolanish uchun yaragan antiseptik va davolovchi kremlarni qo'llang. Qoida tariqasida papillomalardan mustaqil usullar bilan xalos bo'lish dori-darmonlariga qaraganda uzoqroq bo'ladi. Lekin ular ham papillomalarni quritadi va olib tashlaydi. Shu bilan videomiz nihoyasiga yetadi.
Doktor K. Salomatlik Markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish.